Assalomu alaykum kanalim mehmonlari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan tuzlama tayyorlaymiz. Har doimgidek, hozir mavsum, ayni pishiqchilik davri. Bugungi roligimiz pomidor sokiga bodring tuzlash bo'ladi. Albatta videoni oxirigacha ko'ring, sizga manzur bo'lsa, bitta like bosib, uni qo'llab-quvvatlang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Mana tuzlamamizga ketadigan masalliqlar hammasi ekranda ko'rinib turibdi. Ularni to'liq ro'yxatini albatta video tagiga yozib qoldiramiz. Demak, ishimizni bismillah rahmon rahim deb boshlaymiz. Bizga mana shunday bir kastrulkami, qozonchim kerak bo'ladi. Bunga pomidorlarimizni mayda-mayda qilib to'g'rab tayyorlab olamiz. Biz bularni hozir blenderda maydalab olamiz. Agar blender bo'lmasa, miserovkadan foydalanishingiz mumkin. Mana pomidorlarimiz tayyor. Endi ustidan 3 stakan suv qo'yamiz va blenderlab olamiz. Blenderlab olingan pomidor sokini dastlab 10 daqiqa baland olovda qaynatib olamiz va keyin tagini miltillatib yoqib qo'yamiz, toki bonkalarimizni zapravka qilgunimizcha olovda turadi. Mana endi sterillangan bonkalarga masalliqlarni solishni boshlaymiz. 2 lavr bargi, quritilgan shivit shoxchalari, 3-4 dona sarimsoq bo'lakchalari va yashil ko'kat, albatta xohishga ko'ra bu ko'katlar va mana endi bodringlarimizni solamiz. Bodringlarimizga ahamiyat bergan bo'lsangiz, 3 qismlar umuman qirqib olinmagan, shundoq butunligicha solyapman. Bu bodringlarni men 5 soat muzdek suvga solib, qo'yib, yaxshilab 3-4 marotaba yuvib tayyorlab oldim. Buni ko'rsatib o'tirmadim, videomiz cho'zilmasligi uchun. Mana endi bolg'or qalampiri joylaymiz. Xohishga ko'ra albatta ko'proq solishingiz ham mumkin. Bu endi har kimning tabiga ko'ra bo'ladi. Endi bitta achchiq garimdori soldik. Xohlasangiz ko'proq solishingiz mumkin. Va endi yaxshilab bodringlarimizni bonkamizga joylaymiz. Katta kichiklikka qarab. Iloji boricha bonkamizga zich qilib, to'ldirib joylab olishimiz kerak bo'ladi. Mana menda birinchi bonka tayyor bo'ldi. Endi uni ustidan qora murch donalarini solib yubordim. 5-6 dona ko'p emas. Xuddi shunaqa qilib, endi ikkinchi bonkamizni ham tayyorlab olamiz. Albatta, bonkalarimiz sterillangan, bunga albatta ahamiyat bering. Men har doim tuzlama tayyorlaganimda bodringlarimizni iloji boricha o'rtacha kattaligidan ishlatishga harakat qilaman. Maydalari menga uncha yoqmaydi. Mana shunga dumboq-dumboq o'rtacha kattalikdagi bodringlarimizni qo'rqmasdan yopaman. Umuman otmaydi bonkamiz. Shuning uchun videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Agar sizga manzur bo'lsa, albatta yopib ko'rishingizni tavsiya etaman. Bu usulda bodring yopsak, bodringlarimiz qars-qars bo'ladi. Nimaga deganda, bodringlarni uch qismi, tag qismi olib tashlanmagan. Shuning hisobiga bodringlarimiz juda ham qarsildo bo'lib chiqadi. Mana ikkinchi bonkamizni ham zapravka qilib tayyorlab oldik. Xuddi shunaqa qilib qolgan bonkalarimizni ham tayyorlab olamiz. Mana endi tayyor bonkalarimizga murch donalarini soldik. Juda ham chiroyli bonkalar bo'ldi. Mana menda 4 bonka 1 litrlikdan chiqdi. Endi bunga qaynab turgan suvni oz-ozdan solamiz. Mana oz-ozdan hammasiga galma-gal solib chiqamiz. Birato'la bir bonkani to'ldirmaymiz. Chunki bonkamiz yorilib ketishi mumkin. Baribir ham bonka sterillangan bo'lgani bilan mahsulotlar sovuq holatda, shuni hisobga olish kerak. Mana suvni yaxshilab to'lg'azib tayyorlab oldik. Endi qaynoq suvda turgan krishkalarni bonkalar ustiga yopib qo'yamiz. Mana hamma bonkalarimizni qaynoq suv bilan to'ldirib oldik. Endi bonkalarimizni ustiga qalinroq adyol yopib, yarim soatga qoldiramiz. Bonkalarimiz yarim soat tursa, ichidagi bodringlar ancha yumshaydi va havolari suv yuzasiga chiqib turadi. Mana orada yarim soat o'tdi. Endi bonkalarimizdagi suvni bo'shatib olamiz. Ko'rib turganingizdek, suvimizning rangi o'zgargan. Bizga bir marotaba suvga bo'shatib borishimiz yetarli bo'ladi. Ikkinchi marotaba suv quyib tayyorlab borish kerak yo'q. Mana endi tayyor bo'lgan bonkalarimizga
tuz va shakar solamiz. 1 osh qoshig'i to'la tuz va 1 osh qoshiq to'la-to'lmas shakar solinadi. Har bitta 1 litrlik bonkaga, yana aytaman, 1 osh qoshig'i to'la tuz va 1 osh qoshig'i to'la-to'lmas shakar solamiz. Endi qaynab turgan sokimizni bonkamizga quyib olamiz. Ko'rib turganingizdek, sokimiz quyuqqina chiqibdi. To'rtala bonkamizga ham sokdan quyib to'ldirib olamiz. Mana endi bonkalarimizga uksus solamiz. Uksus menda 90%lik maxsus tuzlamalar uchun, bonkalar uchun bu uksus. Endi bu uksusimizdan 1 osh qoshiq to'la-to'lmas soldik, ya'ni 1 choy qoshig'i to'la uksus solinadi. Va tayyor bo'lgan bonkalarni mashinka yordamida yopamiz endi. Yopib olganimizdan keyin albatta bonkalarimizni tekshirib ko'rsak yaxshi bo'ladi. Mana hurmatli kanal mehmonlari, tuzlamalarimiz tayyor bo'ldi. Albatta, ushbu usul yordamida bonka yopib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Umuman afsus qilmaysiz, rosa ham oson usul va ishonchli retsept. Albatta tayyorlab ko'rishingizni so'rab qolamiz. Endi tayyor bo'lgan bodringlarimizni issiq paytida mana shunday qalinroq adyolga o'rab, toki o'zi to'liq sovuguncha qoldiramiz. Hurmatli kanal mehmonlari, bizni kuzatganingiz uchun kattakon rahmat. Albatta tayyorlab ko'ring, bonka yopib ko'ring. Video sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.